2024-yil aprel oyida kvartira sotib olgandim. Ushbu kvartirani 2025-yil dekabr oyida sotib yubordim. Mazkur holatda soliq to'lashim kerak bo'ladimi? O'zbekiston Respublikasi Soliq kodeksining 378-moddasida mulk huquqi paydo bo'lgan kundan boshlab 36 oy ichida sotilgan turar joy obyektlariga nisbatan jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i hisoblanishi ko'rsatib qo'yilgan. Ya'ni siz egaligingizdagi uy-joy, kvartira yoki dala hovli sotib olingan kundan boshlab 36 kalendar oy ichida sotiladigan bo'lsa, unga nisbatan xonadonni olish va sotish narxi orasidagi ijobiy farqdan 12 foizlik stavkada jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i hisoblanadi. Masalan, siz 2024-yil aprel oyida 200 million so'mga xonadon xarid qildingiz va mazkur xonadonni 2025-yil dekabr oyida, ya'ni hali 36 oy to'lmasdan turib 250 million so'mga sotdingiz. Mazkur holatda sizdan 2026-yil 1-aprelga qadar jismoniy shaxslarning jami yillik daromadi to'g'risida deklaratsiyani to'ldirish hamda xonadonni olish va sotish narxi orasidagi ijobiy farq, ya'ni 50 million so'mdan kelib chiqib 12 foizlik stavkada jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i to'lashingiz talab qilinadi. Shuningdek, yaqin qarindosh bo'lmagan shaxslardan meros yoki hadya tartibida uy-joy qabul qilinsa, mazkur uy-joyning kadastr qiymatidan kelib chiqqan holatda jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i hisoblanishi ko'rsatib qo'yilgan.